Shu desanglar sinjonlar, sizlarga samakleshi aboyda yopishtirilishini o'zim o'rgatmasam hech kim o'rgatmaydiganga o'xshaydi. Shuning uchun sahifamga obuna bo'lib, yurechani qizartirib, qo'llab-quvvatlab kuzatib turinglar. Sizlarga ko'proq foydali videolarni joylab boraman. Sinjonlarim, bu samakleshi aboy sinovdan o'tdi. Sizlar ham bemalol yopishtirsanglar bo'ladi. Mabodo sizni yoringiz chetda ishlasa, uyingizni o'zingiz remont qilib tashlagingiz kelib ketsa, remontning eng oson yo'li mana shu samaklekali aboy ekan. Lekin buni ham xili ko'p, tanlashda ehtiyot bo'linglar sinjonlar. Sinjonlar, men pastda kesib olmadim, chunki devorimizni tepasida shunaqa bo'rtib chiqqan patologlarimiz bor. Tepasidan moslab, malyarskiy pichoqda yaxshilab qaralarini chiqarib oldim. Sinjonlar, sizlar uchun uyda remont qilmoqchi bo'lsanglar, birinchi o'rinda kerakligi shunaqa malyarskiy pichoq. Uchli bo'lsin, ichida zapaskalari bo'ladi sinjonlarim. Mabodo aboy yopishtirmoqchimisiz yoki shunaqa samaklekami, olish esdan chiqmasin. 8000 so'mga beradi. O'tgan safargi videoyim kommentariyasiga nimaga aynan shu svet tanladingiz? Ichkari xonalaringizni ham to'q rangga bo'yadingiz, oshxonangizni ham to'q qilib qo'ydingiz, ochroq rangni tanlang deb yozishdi. To'g'ri aytdinglar. Sinjonlarim, kommentariyalarni o'qib chiqdim va bitta ikkita list yopishtirganimdan keyin fikringlar to'g'riligini his qildim. Ikkala farzandim ham o'g'il bo'lganligi uchun havo rangni tanlagandim. Endi havo rangga uyg'unlashadigan och sarg'ish rangni xuddi shu aboylarni orasiga yopishtirib chiqaman. Qani ko'ramiz bolalar uchun qanaqa xona tayyor bo'lar ekan. O'zim ham qiziqyapman. Patologlarning burchaklariga bulut chizish niyatim bor. Shu videodan keyin bildimki, bu uyimiz rosa ham gul-gul bo'lib ketgan ekan. Bo'rtib chiqqan joylari juda ham ko'p ekan. Ancha qiynaladiganga o'xshayman. Bunaqa aboylarning afzallik taraflari, sizlar kley yopishtirib o'tirmaysizlar, chiqib ketib qolsa-chi deb o'ylamaysizlar. Shunchaki orqasidagi salafanini olib, devorga yopishtirib yuborasizlar. Faqatgina devoringiz tekis bo'lishi kerak. Emulsiya bo'lgan devorga ham yopishaveradi, lekin turpoq, qumsuvoq devorlarga yopishishi aniq emas. Eng muhimi, yopishtiryap turib ko'st bo'lib qolmasin. Burchaklarini chiqarishda ehtiyot bo'linglar. Bitta pichoq tegandan keyin yirtilib ketib qolishi mumkin. Devorga bitta yopishib oladi, qaytib chiqmaydi. Shuning uchun boshidan o'lchab, keyin yopishtiringlar. Ichidagi havosi ham qolib ketmaydi, yaxshilab urib olsalaringiz bo'ldi. Kichkina bo'lakchalarni burchalarga yopishtirib chiqyapman sinjonlar. Uval bo'lgani yo'q. Televizorda olib bu tarafga ham shunaqa havo rang aboydan yopishtiraman. Bolalar xonasini remontini uy ishlaridan, o'zimning ishlarimdan ortib, oz-ozdan kunda kirib vaqt ajratib qilyapman. Ertalabdan kechgacha ishlaganim yo'q sinjonlar. 2 soat, 3 soat vaqtimni ajratyapman. Chunki men hovlida turaman, kelinman, boshqa ishlarim ham bor. Devorda qing'ir joyiga adashib samaklek yopishtirib qo'yibman, lekin o'g'nab qo'ydim sinjonlar. Burchalardan uyni ko'sligini hisobiga ortib chiqib qoldi. Bu joylarini kesib tashladim. Aboy bo'lganda aniq chetlarini o'xshatolmasdim. Chunki aboy rosa ham qiyin. Bittada yopishib qolmaydi aboy, to'kilib tushaveradi. Shuning uchun qiynalgan bo'lardim. Shu taraflama menga samakleka yoqdi. 10 dan 10 ball qo'yaman. 3 ta rulonda samaklek olib kelganman. Ikkinchisini hali ishlatib bo'lmadim. Shu ikkinchisi bilan eplab boraman. Bittasini ishlatmay magazinga olib borib, rangini boshqachasiga almashtirib kelaman. Sinjonlarim, patologga qanaqa fikringlar bor? Bilganlar kommentariyaga yozsin. Mabodo maslahatlar bo'lsa, direktdan yozib boraverasizlar. Aytganchalik, samaklekani zakaz berish uchun nomer qoldiraman, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Men oladigan magazinning nomeri. Remonti davomi qiziq bo'ladigan bo'lsa, sahifamga obuna bo'lib, yurechani qizartirib kuzatinglar.